Yurtimizda iqtidorli yoshlar juda ko'plab to'pladi. Ular bugun o'zlarining iste'dodlari bilan butun jahon xalqini ham lol qoldirib kelishmoqda. Namangan shahridagi 11-sonli bolalar musiqa va san'at maktabining 3 nafar o'quvchisi Ispaniya davlatida o'tkazilgan xalqaro musobaqada g'oliblar qatoridan joy olib qaytishdi. Mazkur musobaqa g'oliblaridan biri Ahror Mirzo Rahmonov 12 ta davlat vakillari orasidan cholg'u yo'nalishida o'z yosh toifasida 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan. Ahror Mirzo, aytingchi, musobaqa qanday bo'ldi? Tayyorgarlik jarayonlari qanday o'tdi? Men musiqa maktabida 6 yildan beri o'qiyman. Ustozlarim o'rgatgan bo'limlar menga o'sha yerda qo'l keldi. Men u yerda ijro etganimda hamma qarsak choldi. Ahror Mirzo, u yerda qanaqa kuylarni ijro etdingiz? Konsert, Antonio Vivaldi, Chardash, Monti, kuyni ijro etdim. Yoshli dengiz nomli mazkur musobaqada fortepiano yo'nalishi bo'yicha o'z yosh toifalarida Shirin hamda Gulshodalar mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritishdi. Biz mart oyidan beri shu konkursga tayyorlanib kelyapmiz. Iyun oyida saralash bosqichidan o'tdi Toshkentda. Keyin musobaqaga yo'llanma oldi. Konkursda 12 ta davlatdan ishtirokchilar kelishdi. Men u yerda Dolly Vidson i Prosypayetsya degan kuy bilan Chador Ostinniki, keyin Varilasni, Takatina degan asarlarni choldi. Konkursdan keyin gala konsert bo'ldi. Gala konsertda o'zbekistonliklarni oxirrog'ida taqdirlashgani uchun biz boshida ozgina hayajonlanib turgandik. Keyin rosa xursand bo'ldik. Biz mana shu konkursda birinchi o'rinni qo'lga kiritganimizdan juda xursandmiz. Bundan keyin ham O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarishga harakat qilamiz. Ayni paytda musiqa va san'at maktabi o'quvchilari g'oliblar ishtirokidagi hisobot konsert dasturiga tayyorlanishmoqda. Bu haqida kelgusi dasturlarimizda so'z yuritamiz. Imomalik Vohidov, Zohirjon Mamasaliyev, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.